Assalomu alaykum, Novvoy akalar, yaxshimisizlar? Mana non apparatlari uchun chekchilar. Sekin ko'rsatamiz. Kabasiz chekishlar bular. Sim chekishlar. 14, 13, 12. Mana bu yerda oltiliklari 7, 8, mana S harfi, B harflilari. Qo'l chekishlar ham bor, kichkina kichkina mana. Endi bu tomonda kabalilari. Apparatlar uchun. Ko'ryapsizlarmi chekishlarni? Mana. Bu ham bitta Nurullo degan ukamizni do'konida. Manzil Bo'yda, tuman Yangiqo'rg'on shaharchasi. Qolgan narsalar ham bor, ha, kerak bo'lsa mana bunday narsalar ham. Noviylar uchun barcha turdagi mana bunday narsalari ham bor. Ha, ukamiz o'zi mana. Kelaverasizlar. Telefon raqamimiz nechi? 95lik 036 0025. Mana. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Menga chiqyapmanlar, baribir kelib olib kelib bermayman. Sher akamdan onlayn chiqqanlarga arzon qilib berilaveradi.